Endilikda gijjalardan hech qanday og'riqlarsiz va klizma qilmasdan ikki xil dori yordamida bemalol qutulishingiz mumkin. Assalomu alaykum barchaga, hurmatli aziz yurtdoshlar, Bandixon tuman aholisi hamda mehmonlari. Bandixon tumanidagi Malhammed klinikasi yurtdoshlarimizga, bemorlarga sifatli tibbiy xizmat turlarini ko'rsatib kelmoqda. Endilikda bizda yangilik qilishda davom etmoqdamiz. Farzandlaringizni yoki yaqinlaringizni xalq tili bilan aytganda gijjalar qiynab kelayotgan bo'lsa, endilikda klizmasiz yangilik qilgan holda hech qanday og'riqlarsiz gijjalardan bemalol qutulishingiz mumkin. Ko'proq ma'lumot olish uchun pastdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin yokida Bandixon tumanidagi Malhammed klinikasiga tashrif buyurishlaringiz mumkin. Sizlarning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradigan klinika Bandixon tumanidagi Malhammed klinikasidir. Avvalo sog'lik sizlarni hech qachon tark etmasin.